Bugungi obzorda yangi chiqqan Chery Tiggo 8 Pro avtomobili gibrid bo'ladi. Bu mashina 1.5 turbo dvigatel hamda ikkita elektr motorli hisoblanadi. Gibrid tizimda 1200 km yo'l bosib o'tadi va benzin rasxodi shahar ichida atiga 4 litr. Oldi dizaynda ham juda ham katta o'zgarishlar bor. Faralari ham boshqacha chiqqan oldinga nisbatan va 19 razmerli diska balonlari yumshoq bo'ladi. Bilasizlar, almashtirish ham shart emas. Mashinamizda 540 kamera bor. Polni atrofingiz taglargacha olib ko'rsatib beradi. O'zgarishlardan eshik ochish ruchkalari o'zgargan. Hozir salon qismiga o'tamiz. Bitta tashqi dizaynini obzor qilib ko'rsatib beraman. Faralari ham o'zgargan, juda ham chiroyli dizaynda chiqqan. Faralari ham e'tibor berasiz. Orqa ochilish yopilish elektronli bo'ladi. Chery'larda hamma modelda o'zi bilasizlar. Bu mashina 7 ta o'rindiqli hisoblanadi. Bu 7-qatori bo'ladi. Juda ham keng 7-qatori ham. Va bu tarafda alohida e'tibor berasiz, o'zini subwooferlargacha bor zavodskoy bo'ladi. Xo'p, yopasiz. Bunda detskiy rejimlari ham bor, ya'ni qo'lingizni qisib qolmaydi, orqaga qaytadi obratno. Yosh bolalar uchun juda ham qo'l keladi bu narsa. Безопасность. E'tibor berasiz, bu tarafda elektr zaryad qilasiz. Bu orqa ko'rinishi. Va salon qismiga qani ketdi birgalikda. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, gibrid avtomobilni xarid qilmoqchi bo'lgan do'stingizga yuborib qo'yasiz. Salon qismiga alohida e'tibor berasiz. Juda ham chiroyli obshivkalari chiqqan va bu tarafda yonadigan podsvetkalari ham 64 xil yonadi. O'rindiqlari ligrovkasi elektronli bo'ladi. E'tibor berasiz, alkantara bilan koja kombinatsiya qilingan. O'rindig'ida massaj hamda atamankalari ham bor. Bemalol hoji akani duolarni oladigan vaqti keldi. O'rindiqlarni bu yoqdan ligrovka qilsangiz ham bo'ladi. Kattagina panorama tom oxirigacha ochiladi. Hozir buni ochib ham sizlarga ko'rsatib beraman. Alohida e'tibor berasiz. Bu tarafda monitorlarda ham o'zgarishlar bor. Qani bismillah. Mashinamizda rol o'zgargan. Oldingi Chery'ning rulidan ancha boshqacha. Akustikalari Sony bo'ladi. Привет, Chery. Zakro lyuk. Yani bu zavet qilinmagan holatda turibdi-da. Zavet qilishga alohida e'tibor berasiz do'stlar. Bu tarafda start stop yo'q, mashinalarga o'xshab. Bu remin toqasiz bo'ldi. Misol uchun mana remin taqdingiz va tormoz bosasiz, mashina zavet bo'ldi shu holatda. Bunda buyruq bersangiz bo'ladi. Привет, Chery. Zakro lyuk. E'tibor berasiz. Ovozli boshqaruv, misol uchun, Привет, Chery. Открой окно водителя. E'tibor berasiz. Голосовое управление. Juda ko'p funksiyalarga ega. Rus tilida bo'ladi, hamda o'zbek tilida ham bor bu tarafda настройкасida. Buni hozir agar uzayib ketmasa videoyimiz голосовой помощник. Mana tilini o'zgartirsangiz bo'ladi. Mayli, bunga alohida to'xtalamiz. Sistema mana bu tarafda yozik. Tak, o'zbek tili. Mana o'zbekcha bu aytib o'tganimda. E'tibor berasiz, o'zbek tili. Xo'p, mayli, rus tilida qolsin. Qarang, bu tarafda skoroslari bo'ladi. Shu holatda boshqarasiz. Skoroslarini. Беспроводной zaryadnik, 910 klimat kontrol, o'zini zavodskoy, освежители ham bor. 3 xil aromat beradigan va havo tozalaydigan funksiyasi ham bor. Oldingilarda bo'lmagan, lekin bunda bor. Havo tozalaydigan funksiyalargacha bor. Беспроводной zaryadnik aytib o'tdik va gibrid rejim, almashtirib elektrda haydasangiz bo'ladi. Bu tarafda varinkalari juda ham chiroyli dizaynda, menga yoqqani barda esa xolodilnik. Bosasiz, xolodilnik. Yozda endi kerak bo'ladi. Xo'p, o'rindiqlar aytib o'tganimda ikki koja bilan kombinatsiya bo'lgan, alkantara, massaj funksiyalari bor, isitadi ham, sovutadi ham. Endi avtomobilni harakatlantirib ko'ramiz. Bu tarafda D ga solish kerak. Bo'ldi, hozir zavet bo'ldi, D ga tushdi. Mashina harakatlanadi. Va parktroniklarni ham hozir tekshirib ko'ramiz. Zadniga urdingizda. Qarang. Parktroniklari ham zo'r ishlab beradi.
Parkovkaga urish uchun mana bu joyni shuna bosasiz o'zi. Endi menga bitta yana yoqqan tarafi bor. Hozir buni ham bitta ko'rsataman sizlarga. Ochasiz buni. E'tibor berasiz, jigar. Aynan sizga moslandi. Qarang, bu yerda ikki xil svet yonadi. Endi bu menimcha deb o'ylayman, ayol kishiga juda ham mos keladigan avtomobil hisoblanadi. Привет, Черри. Закрой окно водителя. Ko'rdingiz? Oynani boya ochuvdik bugun. Tak, mashinamiz 7 ta o'rindiqli hisoblanadi. Orqa o'rindiqqa ham bitta to'xtalib o'tamiz. Juda ham chiroyli. Obshivkalar aytib o'tganman, необычный, juda chiroyli dizaynda. Akustikalar Sony bo'ladi. Orqa kengligi ham normalniy keng orqasi. Bu tarafda barlari juda chiroyli. Avtomobil haqida qanaqa savolinglar bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar. Bu mashinaning narxi 399 million 900 so'mdan boshlanadi. Pozitsiyasiga qarab narxi o'zgaradi. Tan narxidan atiga 30% to'lov bilan sizlar xohlasangiz uzoqroq muddatga 5 yillik avtokilit asosida yoki bo'lmasam qisqaroq muddatga rastrojkaga, ya'ni o'z narxida xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz naqd to'lovda olaman desangiz 30 million foydada xarid qilasizlar. Bunaqa imkoniyat faqat AD Master Namangan Cherry avtosalonida mavjud. Agar avtomobil sizni qiziqtirgan bo'lsa, avtosalon kelsangiz, test drive ko'rsangiz ham bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiraman. Telefon qilib avtomobil haqida to'liqroq ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi, rashodlarni olsangiz bo'ladi. Manzilimiz Namangan shahar, Yangi bozor, Promzonaning yo'lida joylashganmiz. Eng qulay bo'lgan shartda faqat biz siz uchun chiqazib boramiz. Shuning uchun avtosalon kelib, to'liq ma'lumot olishga yetmaydi. Hamma avtosalonda kutib qolamiz. Xafa bo'lib kelishingiz mumkin, lekin xursand bo'lib ketasiz, xudo xolasa.